Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy obunachilari. To'xli mana bunday qo'chqor sovliq to'xli ishqibozlariga mana keldi. Jonivorlarni ko'ringlar. 12 dona to'xli qo'ylarimiz keldi mana akalar, ko'ringlar jonivorlarimizni. Hammasi sifatchalardan, dumboshlar, ayri dumba to'xli ishqibozlarga keldi mana qo'ylar, jonivorlar ko'ringlar. 10 oylik plyus minusda. Ko'pchilik to'xli qo'y nima deb so'rashyapti. Ish buzmagan qo'ylardan o'sha 10 oylik plyus minus qo'ylarimiz mana akalar, ko'ringlar jonivorlarni. Manzil Namangan tumani Tepao'ron qishlog'ida, o'sha arzonchilar va o'ptumchilar qishlog'ida akalar. Mana jonivorlarni haqiqiy zo'rlardan olib boqaman degan aka ukalarimizga keldi mana. Mana akalar. Jonivorlar ko'ringlar, hamma ham dumbosh, ayri dumba haqiqiy sifatchalaridan, kashtanlardan, qorinlarni qarang osilib yotibdi. Xulosa qo'ylarimiz bo'g'oz jonivorlarimiz bilinib yotibdi o'zi. O'sh qonmalarni qarang, zangillar bosilib yotibdi. Bir o'tsinda ko'rasizlar. Ko'ring aka, narxi ham вообще ayda-bayda yo'q narxdan bo'ladi. Kashtanni qarang, egizak tumanlargacha bor ekan mana shu qo'yimiz. Mashalloh, haqiqiy zo'rlardan boqaman aka ukalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Sifatchalardan keldi mana aka. Ko'ring jonivorlarni. Endi yuzlarini ham birma-bir ko'ringlar. Birortasini bunmoqqani yo'q. Xudo xolasa qo'ylarimiz hammasi o'ta sog'lom diki variantlaridan mana. Mana akalar. Ko'ringlar. Buni narxiga kelsa bir joyga olaman degan aka ukalarimizga 4 million so'mdan ketdi mana. 4 million so'mdan. Dastavkasi mutlaqo tekin, dastavkasi o'ylanmagan. Mana bitta ikkita ichidan tortib olaman degan aka ukalarimizga 4,5 million so'mdan. Hammasini bir joyga olib yutadi mana. 4 million so'mdan ketdi mana. Qo'ylarini 75 kelaverasizlar jonivorlar. 80 ham chiqsa kerak. Bitta ikkita haligi hisobda quyuq suv 75 kelaverlar mana, xudo xolasa shunda uyaltirmaydi. Oxirigacha ko'rib qo'llab-quvvatlab turinglar. Ikkinchi partiyamizga egiz qo'yimiz bor. Toza kashtanidan ishqibozlariga egiz qo'yimiz hofiz ukalaridan bor. Laykni bosib otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turinglar, xudo xolasa bundan ham yaxshilarni chiqarishga harakat qilamiz akalar. Jonivorlarni ko'ringlar. Mana jonivorlar. Obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab turganda otasiga ming rahmat. Ikkinchi partiyaga olib chiqamiz endi akalar. Mana akalar, ikkinchi partiyasi ham chiqdi mana. Egizni ishqiboziga mana ko'ringlar jonivorlarni. 100ga 100 kashtanida mana, elitni variantida mana. Jonivorlar. Ikkalasini ham qulog'i butun. Potiz o'kilardan. Dumboshlari ham tikka ayri dumba akalar mana. Jonivor haqiqiy sifatchasidan olaman degan aka ukalarimizga mana keldi. Mana aka. Allohni qarang. Toza elitnisidan mana. Bitta bor junini og'zaman deb o'ylanmaysiz aka, bularni o'zi puluradigan variantidan. Mana akalar, ko'ringlar, oyoq qo'llari ham o'ta kelishgandan zo'rlardan boqaman degan aka ukalarimizga keldi mana potiz o'kilardan mana aka. Xudo xolasa bo'g'oz qo'ylarimiz qo'chqorda yurgan, bo'g'ozni berishdi. Xudo xolasa uyaltirmaydi qo'ylarimiz. Jonivorlar quloqboshlari ham yuzdan ko'ring, bir xil ikkalasi bitta qo'yni bolasi ekan. Xudo xolasa uni bo'ylarini 75 kilolarsiz, yana bundan ham o'sadi. Ko'ring jonivorlarning yuzlarini. Haqiqiy. Buni narxiga kelsak, buni ko'p cho'zmaylik akalar. Buni narxi bir joyga olaman degan aka ukalarimizga 9 800 000 olaverasizlar mana akalar. Dastavkasi ham bizdan, ha. 9 800 000 so'mga o'ychi yo'q, jo'natamiz aka. Mana sifatchalardan boqaman degan aka ukalarimizga 2 dona potiz o'tishsin. Badallari ham yaxshi, bo'g'oziga ham o'zi bilinib qolgan. Xudo xolasa Xudoyim berib ikkitadan tug'ib bersa ham jonivorlar haqiqiy. Laykni bosib otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turinglar, obuna bo'lib xudo xolasa bundan ham yaxshilarni chiqarishga harakat qilamiz. Video joyida xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.